O'g'il tug'ma, o'g'illar vafo qilar yoriga. Qizlar tug'ing, qizlar yarar ota-ona koriga, degan so'zni eshitdim-u hayron bo'lib dedimki, chin iymonli shukr qilar Alloh bergan boriga. O'g'li borlar baxtlidir, himoyasi yonida, joniga oro berur charchagan har onida. Ko'tartirmas onasiga hayotning og'ir yukin, o'g'illar onasini asraydilar jonida. Chaqirganda qo'l ko'ksida labbay onam deguvchi, pishirgan taomlarim mehr bilan yeguvchi. Har gal qo'limga tutar atirgulu lolalar, hammadan ham baxtlidir o'g'il tuqqan onalar. To'g'ri, oson emas ularni katta qilmoq, goho charchatadi sho'xligu xarxashasi.